Nasib etib bizga o'g'il bersa, ismini Aqrab qo'ying. Aqrab bu chayon degani. Dushmanlarimizni zaharli chayonday chaqsin. Boshimizga shunday kulfat solganlardan qasos olsin. Bu Tog'ay Murodning "Otamdan qolgan dalalar" romani asosida suratga olingan "Otamdan qolgan dalalar" filmidan bir lavha. Buni eslab qolganim sababi, bir narsaga kerak bo'lib, kitobdan shu joyini qidirgan. Xayolimda Jamoliddin Ketmonning xotiniga aytgan shu gaplari kitobda ham bordek edi. Yo'q, kitobda yo'q ekan. Aqrab deb qidirib, kinodagi shu joyini kitobdan topa olmadim-u, lekin nazarimda asarni eng kuchli qismlaridan biri Aqrabning Chanish bilan gap so'zini topib, yana bir marta qaytadan o'qidim. Hozir sizga ham shundan bir parchani o'qib bermoqchiman. Otamiz ana shunda gap indallosidan oladi. "Chanishev, – deydi. – O'zi meni qayoqqa olib ketyapsan? Yurchiga. Undan keyinchi? Toshkentga. Toshkentdan keyinchi? Rusiyaga. Rusiyaga olib borib nima qilasan? Rusiyada sud bo'lasan. Chanishev, sud bu deb o'tirmada, jigiti gapni ayt. Sho'ro hukumati meni nima qiladi? Nima qilardi? Sud kesadi. Nimani kesadi? Kallangni kesadi." Otamiz Chanishev gapidan rozi bo'ladi. Jigiti gap bo'ldi, deya o'ylaydi. Bo'lmasa, o'z oyog'i bilan qassobxonaga borajak molday bo'lib ketaverar edim. "Chanishev, – deydi otamiz. – Xudodan da o'tdi, bandadan da o'tdi. O'tdi, Aqrab qo'rboshi, bari o'tdi. Xudo bilibmi, bilmaymi, sen o'rislarni yurtimizga haydab keldi. Bari o'tdi ketdi, Aqrab qo'rboshi. Endi biz senga to'ng'ich aka bo'lamiz. Sen esa bizga kenja uka bo'lasan. Xudo bilibmi, bilmaymi, biz musulmonlar qo'liga miltiq berdi. O'rislarni ot dedi. Bari o'tdi, Aqrab qo'rboshi. Biz aka uka bo'lamiz. Aka uka bo'lasan, Chanishev. O'zi kofir o'z oti bilan kofir ekanda, musulmon bilan kofir qachon aka uka bo'lib edida, endi bo'ladi. Bo'ladi, mana biz bo'lamiz. Sharqda yaxshi yaxshi sharqona urf odatlar bor. Masalan, sharqda kichiklar kattalarga itoat etadi. Shunday ekan, sen bizga itoat etasan. Chanishev, o'lsam o'laman, lekin sen o'rislarga uka bo'lmayman. Bo'lasan, shunday kun keladi, bo'lasan. Akayam gapmi? Hali Leninni otam deysan, Krupskayani onam deysan. Chanishev, o'lsam o'laman, lekin sen o'rislarni akam demayman. Deysan, shunday kun keladi, deysan. Deyish ham gapmi? Hali kallai saharlab, "Assalom, katta akam", deya ashula aytib, salom ham berasan.